Piskentdagi obyektimizni ham ish boshlab oldi. 50 metr oshiqroq joyga подмост qilib olganmiz, akalar. Подмост imizga bitta baho beringlarchi. Kimda shunaqa sharoit bor, kommentariyaga yozinglar. Yerda yurganda yurilaveradi mana. Bu yoq tomon, bu yoq tomon, mana ikki tomonga подмост qilib olganmiz и 1 metrli o'stirma mash, 1 metrli shapka. 1, 2, 3, 4, 5 ряд reyka to'qib qilyapmiz. Kim shunaqa ko'p reyka bilan ishlaydi, akalar? Mana shu reykani ham har 1 metri pul. 3300 so'm, 3400 so'mdan olamiz 1 metrini. Osmasini o'ziga qancha reyka ketadi? Bunaqasiga данный bo'yiga misol uchun 5 ряд reyka to'qiyapmiz. Расход ni ham ko'ring, akalar. Klientlarimiz, sizlarga ham murojaat, mana hadab qimmat siravermanida, manaqa расход imiz ham borda bizni. Oldiga bir ряд, orqaga bir ряд reyka to'qib qilib beradigan bo'lsa, 120 mingdan ham qilib beraveramiz biz ham. Xizmatlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar Tunkafon bo'yicha.